Bitta joy qolib ketdi. Qayerimiz? Butun to'ppa to'g'ri, butun tana a'zolar raqsga tushadi. Quloqlar, ko'zlar, burunlar, oyoqlar, qo'llar, qorinlar, bellar. Kelishdikmi? Bo'ldi. Tayyor bo'lsanglar, boshlaymiz. 3, 2, 1, поехали! Mambo. Ha, bellar, Choppa. Qo'llar. Doggy style. Mete cáncer. ¿Y qué fue? No hiciste nada con tanta chapa pa' hacerle ranking, can, can. ¿Y qué fue? No hiciste nada con tanta chapa pa' hacerle ranking, can, can. Mambo. Choppa. Doggy style. Bravo! Hamma xohlaganda o'ynasin, kim chiroyli raqsga tushdi. Xohlaganda ketdi. Ketdi, sakrab. Ha! Xohlaganda kimdir Andijon polkaga, kimdir Xorazmchaga. Ha! Va! Bale! Ha! O! Qoyil! Tasavvur. O, mana o'zbekcha o'ynayapti. Kiyimlar ham o'zbekcha. Voy! Aceite ese motor. No hiciste nada con tanta chapa pa' hacerle ranking, can, can. Bravo! ¿Y qué fue? No hiciste nada con tanta chapa pa' hacerle ranking, can, can. Rahmat. Charchamadinglarmi? Yo'q, charchabsizlar, ovozinglar chiqmayapti. Charchamadinglarmi? Barakalla. Bizni ochilish marosimimiz davom etadi. Biz shu yerdamiz. Yana chiqamiz. Sizlar bilan o'yin kulgilar qilamiz. Sovg'alarni yaxshi ko'rasizlar, to'g'rimi? Kim sovg'alarni yaxshi ko'radi? Qo'lini ko'tarsin. U ana, mana bu Fatima Zuhram bilan. Barakalla. Ana davom etamiz biz. Bravo. Hurmatli aziz mehmonlar, yana bir bora barchangizga oqshom xayrli bo'lsin. Добрый вечер. Добро пожаловать. Barchangizga xush kelibsiz. Bu oqshom Texno Marta maishiy texnika do'konining ochilish marosimida sizlar bilan yuz ko'rishib turibmiz. Barchangizni Instagram platformasiga taklif etaman. Aynan Texno Marta sahifasiga a'zo bo'lishingizni so'rab qolaman. Texno Home QR kodlarni aynan siz ko'rishingiz mumkin. Qanday holatda topishni ham yana bir karra ta'kidlab o'taman. Texno Home pastki chiziqcha uz. Aynan mana shu sahifaga a'zo bo'lasiz va konsert davomida sizlar bilan maxsus chiqishlar va maxsus sovg'alarni ulashishga tayyormiz. Bugungi tantanamizda O'zbegim shou ansamblining chiqishlari, maxsus mehmonlar konsert dasturimizni bezab beradi deya umid qilamiz. Texno Home xodimlari salqin ichimliklarni yana bir karra kichkintoylarga, mehmonlarga taqdim etishlarini va xursand qilishlarini so'raymiz. Bugungi konsert dasturimizni bosh homiylari Pepsi hamda chipslarimiz. Друзья, сегодня открытие магазин бытовой техники Технохом.